Laboni mingan odam samolyotda ham minadi. Yomonmiga? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir Farg'ona shaharli akalarimizga 250 kubalik Cavallo brendidan ejektor motorli mototsiklimizdan eng hamyonbop narxlarda qilib berdik. Hozir mana упаковка da tayyor holatda, endi ko'rsataman sizlarga. Bunda qanaqa? Mana to'rttali led lampa bo'ladi. Yamaha R3 R1 replika hisoblanadi. Oldida ikkita diskli, sovutishi mana bunaqa kichkina radiatorchasi bo'ladi. Trassalar mana bitta титановый, ranglari o'zgaradi. Eski projektda ovozlari unchalik baland emas, lekin yoqimli bo'ladi. Ukamiz yaxshi kunlariga nasib qilsin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor. Agarda sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Eng hamyonbop bu yaxshi narxlarda O'zbekiston bo'yicha o'zimizda 200 taligi ham bor, buni 250 talik hamda 400 taliklari ham bor. Bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Akalarimiz yaxshi kunlarga nasib qilsin. Sizlarga ham shunaqa nasib qilsin. Niyat qilganlar bitta like bosib, shunaqa mototsikl olmoqchi bo'lgan tanishlarga albatta.